Qur'on tartili. Boshlang'ich Qur'on ta'limi. Auzida alayhi va rattilil Qur'ona tartila. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitaba va lam yaj'al lahu 'iwaja. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم قرآن مخلص لاري قرآن كريم شايدا لاري. الحمد لله منا قرآن كريم سورة لاردن إن بيك سورة لاردن بري فاتحة سورة سنة أرغانشك كرشب آلديك وتكن جل صحبتمزده Fatiha surasi haqidagi umumiy ma'lumotlar va suraning dastlabki 4 oyatini osmir rivoyatiga ko'ra dastlabki 4 oyatini va basmala bilan qo'shganda 4 oyat Fatihaning biz bilgan Alhamdulillahi robbil alamin deb boshlangan oyatidan hisoblaganimizda 3 oyatni o'rganib o'tdik. Qur'on ta'limidagi eng go'zal uslublardan shaxsan men o'zim ko'p qiziqib mana shu narsani joriy qilishni tarafdori bo'lgan uslublardan biri Qur'oni Karim suralarini oyatlarini o'rganishda suralarning fazilati, oyatlarning fazilatlari haqida ham sahih rivoyatlarda kelgan ma'lumotlarini o'rganib o'tish hisoblanadi. Ko'p joylarda mana shu uslub bor. Bu uslub Qur'oni Karimni yodlashda, uni o'zlashtirishda zehinga, xotiraga ham turtki bo'ladi va hammamiz uchun bu ilm bo'ladi. Shuning uchun bugun Sura Fotihani ikkinchi qismini o'rganishga kirishishdan oldin men Fotiha surasi haqida kelgan sahih hadislarni qisqacha ma'nolari bilan tanishib o'tishni lozim deb topdim. Alloh o'zi manfaatli aylasin. Birinchi hadis. Imom Buxoriy va Muslim Uboda ibn Somit roziyallohu anhudan rivoyat qiladilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitob. Fatihatul kitob, ya'ni kitobning ochqichi, surai Fotihani o'qmagan kishi uchun namoz yo'q. Dedilar Rasululloh alayhissalotu vassalom. Ushbu hadisdan kelib chiqib ba'zi bir fiqhiy mazhab ulamolari Fotiha o'qilmasa namoz durust bo'lmaydi, har bir rakatda Fotihani o'qish kerak degan ijtihodni qilganlar. Lekin bizning Hanafiy mazhabi ulamolari boshqa dalillar, sunnatda kelgan, siyratda kelgan sahobalarning amallarida ko'ringan misollar, dalillar asosida Fotiha surasini o'qish har bir namozning har bir rakatida Fotihani o'qish vojib amal, lekin mabodo Fotiha o'qilmay o'rniga boshqa suradan o'qilsa ham namoz durust bo'ladi, lekin tarki vojib bo'ladi degan xulosaga kelganlar. Amaliyotda mana shunga amal qilamiz va yuqoridagi hadisni esa bu hadisdan maqsad kamoloti yo'q, ya'ni komil namoz yo'q. Fotihatul kitobni, kitobni Fotihasi, Fotiha surasini o'qmagan odamga namozining tugalligi bo'lmaydi degan ma'noda tushuniladi deydilar. Va bunga o'xshash kamolot ma'nosidagi nuqsonni butkul umumiy ma'noda aytilgan hadislar boshqa amallarda ham uchraydi. Bunga qator dalillar bor. Ikkinchi hadis. Abu Said ibn Muallo roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam u kishiga masjidda aytdilarki: La uallimannaka suratan hiya a'zamu suwar fil Qur'an qabla an takhruja min al masjid. Men senga masjiddan chiqquningcha Qur'ondagi eng buyuk surani o'rgatib qo'yaman, dedilar. Abu Said ibn Muallo aytadiki, so'ng Rasululloh akram alayhissalotu vassalom meni qo'limdan ushladilarda chiqay deb qo'yganimizda menga aytdilar: "Senga Qur'ondagi eng katta surani o'rgataman", degandim.
Shuni aytaymi? U alhamdulillahi robbil alamin. Hiya sab'ul mathani wal Qur'an al-azim allazi utituhu dedilar. U alhamdulillahi robbil alamin surasi. U sab'ul masonidir. U menga berilgan buyuk Qur'ondir dedilar. Ushbu hadis sharifda Qur'oni Karimdagi Hijr surasidagi وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمِ آيَتِكَ إِشَارَ بَرُ Bu ayette Allah subhanahu wa ta'ala Rasulü Kerim aleyhissalatu wassalam ya khitab qilib dar haqiqat biz sizge sab'ul masani yani yettilik tekrarlanuvchi sano ma'nosidagi yettilik va büyük Kur'an'ını berdik diye Allah subhanahu wa ta'ala mana shu Kur'an içiden alohida Qur'on Karimni o'zi ulug' bir ne'mat, ulug' bir marhamat, lekin ular Qur'on butun Qur'onning ichidan mana shu aynan Sab'ul Masoni va buyuk Qur'onni berdik deb ajratib aytilishi bu alohida bir fazlni anglatadi va bu yerda Sab'ul Masoni va buyuk Qur'on deganda nima nazarda tutilganini Rasul akram alayhisolatu vasallam o'zlari tafsir qilyaptilar. Sab'ul Masoni bu Fotiha surasi. Qur'oni Azim ham Fotiha surasining nomi demoqdalar. Sab'ul Masoni so'zining tafsiri, izohi haqida ulamolarimiz asosan 3 xil fikrni aytganlar. Sab' degani 7 degani, ya'ni 7lik. Masoni nima degani desa, masonini takrorlanuvchi degan ma'nosi bor. Keyin sano maqtov ma'nosidan olingan deyish mumkin bu so'zni. Shu bilan birga istisno so'zdan olingan deyilish ham mumkin. Ushbu ma'nolarning har birini o'ziga yarasha, demak, mazmuni bor. 7 deyilishidan, demak, Sura Fotihaning oyatlari 7 ta ekani tushuniladi va bunda ixtilof yo'q. Masoniy so'zining ma'nosi dastlab takrorlanuvchi degan ma'nosiga ko'ra aytilsa, bu sura har namozda takrorlangani uchun shu nomni olgan, takrorlanuvchi deyiladi. Yo'inki ham Makkada ham Madinada nozil bo'lgan degan so'zni aytgan ulamolarning so'zlariga ko'ra, demak, bu sura 2 martalab nozil bo'lgani uchun u masoniy, takrorlanuvchi deb atalgan. Ikkinchi ma'nosiga ko'ra, u sano ma'nosini anglatadi. Bunda sura Fotiha hamdu sano bilan boshlanganiga ishora bor. Uchinchi ma'nosi istisno ma'nosidan kelib chiqadigan bo'lsa bu so'z, unda bu sura mana shu ummatga istisno ravishda nozil qilindi, boshqa biror ummatga nozil qilinmagan degan ma'no tushuniladi. 4-chi hadis Imom Malik rahmatullohi alayh rivoyat qiladilar. Rasululloh alayhi salatu vasallam Ubay ibn Ka'bni chaqirib qoldilar. U kishi namoz o'qiyotgan ekan. Namozni tugatdi-yu Rasululloh akram alayhissalotu vasallamning oldilariga bordi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam masjiddan chiqish tomon yurib, yura turib Ubay ibn Ka'bni qo'lidan ushladilar-da. Men masjiddan chiqmay turib Alloh Tavrotda ham, Injilda ham, Qur'onda ham o'xshashini nozil qilmagan bir surani bilib olishingni orzu qilardim. Dedilar. Ubay ibn Ka'b aytadi. Bu gapdan so'ng men mana shuning umidida sekin yura boshladim. Chiqay deb qo'yganimizda, ey Allohning rasuli, bir surani va'da qilgandingiz, dedim. Shunda Rasul akram alayhissalotu vasallam namozda nimadan boshlaysan qiroatni, dedilar. Shunda Men alhamdulillahi robbil alamin deb o'qib, surani oxirigacha o'qiyman, dedim. Shunda Rasululloh akram alayhissalotu vasallam ana o'sha men aytgan sura. U Sab'ul Masonidir. U menga berilgan buyuk Qur'ondir, dedilar. Sab'ul Masoni buyuk Qur'on haqida oldingi hadisda izohlab o'tdik. 5-chi hadis Abu Said Khudri radhiyallahu anhu dan rivoyat qilinadi. Bu hadisni Imom Buxoriy, Imom Muslimlar rivoyat qilgan. U kishi aytadi, Abu Said Khudri radhiyallahu anhu safarda bir joyga tushdik. Birdan bir ayol yugurib kelib qoldida qavmimizning sayidini chayon chaqib oldi.
ichinglarda biror bir ruqiya o'qiydigan, dam soladigan odam bormi? Dedi. Shunda ichimizdan bir kishi turib, men unga dam sola olaman, dedi-da u bilan birga borib, unga dam soldi. Fotiha surasi bilan ruqiya o'qidi. Haligi odam yaxshi bo'lib qoldi. So'ng ular bu kishiga suruv berishdi. Bir qancha qo'y echkilarni berishdi. Biz uni yetalab sutlardan ichib, undan bahramand bo'ldik. So'ng men aytdimki, hozir bu narsani Rasul akram alayhisolatu vasallamga bayon qilmay turib, u zotdan so'ramay turib, bunga hech kim tegmasin, dedim, deydi Abu Said Khudri radhiyallohu anhu. Kelib Rasul akram alayhisolatu vasallamga bo'lgan hodisani aytib berishdi. Shunda u zot haligi dam solgan kishiga, sen Fotiha surasining ruqiya, ya'ni ruqiya dam soladigan sura ekanini. Yana ham aniqroq qilib aytganda, ruqiya bu saqlash, panoh so'rash ma'nolarida o'qiladigan duolarga aytiladi. Fotiha ana shunday shifobaxsh ruqiya sura ekanini qayerdan bilding, dedilar. Va haligi qavmning bergan suruvi qo'y echkilarini yeyish joizligiga ishora qildilar. 6-chi hadis Imomi Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qiladilar. Nabiy sallallohu alayhi va sallam dedilar: Kim namoz o'qisa-yu, namozda Ummul Qur'onni o'qimasa, u noqisdir, dedilar. So'ngra Abu Hurayra radhiyallohu anhu Abu Hurayra radhiyallohu anhu ga biz imomning orqasida namoz o'qiymiz-ku, deyishdi. Shunda Abu Hurayra radhiyallohu anhu, uni o'zing ham o'qi, dedilar. Men Rasul akram alayhisolatu vasallamdan shunday deyayotganlarini eshitganman. Alloh subhanahu va taolo shunday dedi: Men namozni o'zim bilan bandam o'rtasida ikkiga bo'ldim. Bandamga so'ragani beriladi. Qachonki banda alhamdulillahi robbil alamin desa, Alloh bandam meni maqtadi, menga hamd aytdi, deydi. Banda arrohmanir rohim desa, Alloh bandam menga sano aytdi, ya'ni menga maqtovni dondirib bajardi, deydi. Banda maliki yawmiddin desa, Alloh bandam meni ulug'ladi, deydi. Va boshqa bir rivoyatda, bandam o'zini menga topshirdi, deydi. Iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in desa, banda Alloh bu men bilan bandam o'rtasidagi so'z, bandamga so'raganini beraman, deydi. Banda ihdina siratal mustaqima siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin desa, Alloh bu bandam uchundir, bandamga so'ragani bo'lsin, deydi. Dedilar Abu Hurayra radhiyallohu anhu Rasul akram alayhisalatu vasallamdan rivoyat qilib. Ana Fotiha surasining ana shunday fazilatlari haqida buyuk ma'nolar, xosatan Rasul akram alayhisalatu vasallamning bevosita o'zlaridan bu suraning fazilati haqida ulug' bir so'zlar aytilgan ekan. Yuqorida bir hadis o'tdi. U hadisda Abu Said Khudri radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadis. U hadisda Rasul akram alayhisolatu vasallam dam solgan odamga, sen Fotihaning ruqiya ekanini qayerdan bilding, deganlar. Mana shu hadisdan kelib chiqib, ulamolar Qur'on fazilatlari haqida ajoyib bir fikrni aytadilar. U odam, men bolalarim qachon og'risa, Fotihani o'qisam yaxshi bo'lib qoladi. Shundan kelib chiqib, men Fotihani o'qib, unga dam soldim, u yaxshi bo'lib qoldi, dedi.
Lekin u aytmadiki, ya Rasululloh, o'zingiz falon gapni aytgan edingiz, Fotihani ruqya degan edingiz deb aytgani yo'q. Shundan kelib chiqib ulamolar aytadiki, demak, Qur'oni Karimning fazilatlari haqida kelgan hadislar mana shu hadislar sahih hadislar, bular eng birinchi o'rinda Qur'on fazilatlari haqida aytiladi. Lekin Qur'oni Karimning suralari fazilati, oyatlari fazilati faqat bu bilan la cheklanib qolmaydi. Kishilar, solih insonlar, ulug' insonlar, taqvoli, olim insonlar hayotlarida agar biror bir surani fazilatini o'zlari tajribalarida ko'rib, shuni o'zlari birovlarga, boshqa birovga tavsiya qilsalar, bu ham joiz. Bunga ana o'sha rivoyat dalolat qiladi, deydilar. Ibn Qayyim rahmatullohi alayhining so'zlari bor. Men Makka mukarramada ekanimda bemor bo'lib qoldim, dori ham topolmadim, tabib ham topolmadim. Tushib zamzamdan bir idishga quyib chiqdimda, o'shanga Fotihani qayta-qayta o'qib ichgandim, yaxshi bo'lib qoldim. Keyin mana shu muolajani kimga aytsam, ularning ko'pi bundan shifo topdi, deydi u kishi. Mana shundan kelib chiqib aytiladiki, demak, ba'zi bir suralarning fazilatlari bor. Masalan, bizda Chiliyosin o'qiladi, Yosin surasini o'qiladi. Hadisda kelganmi? Yo'q. Chiliyosin degan gap hadisda yo'q. Lekin kimlardir, qaysidir ulamolar, xususan qalbi Allohga bog'liq bo'lgan tasavvuf mashoyixlari bu suraning fazilatlarini o'z hayotlarida ko'rganlar. Ularga Alloh qaysidir ma'noda kashf hosil qilgan bo'lishi ham mumkin. Lekin ular asosiysi tajribada ko'rib buning fazilatini, demak, boshqalarga ham ilinganlar. Mana shundan ba'zi bir suralarning fazilatlari haqida odamlar o'rtasida gap boradi. Xulosa qilib aytganda, suralarning fazilati birinchi o'rinda Qur'on va hadisda kelgan ma'nolar bilan belgilanadi. Lekin bu bilan la cheklanib qolmaydi. Alloh yana bandalarga bildirgan suralarning fazilatlari ham bor. Ulardan ham istifoda qilish mumkin. Bu fazilatlar Qur'on va hadisda kelgan Qur'on fazilatlari ma'nosida aytilgan, demak, dalillarga hamohang bo'lishi shartdir. Endi Fotiha surasining navbatdagi oyatlarini o'rganishga o'tsak. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب غير المغضوب
عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Endi ushbu oyatlarda ko'pchilikda uchraydigan kamchiliklarni qisqacha eslab o'tsak. Birinchisi, iyyaka so'zidagi ya'ni cho'zib qo'yish. Bu haqda savollar ham keldi. Iyyaka bo'ladimi? Yoki iyyaka bo'ladimi? Bu yerda shaddali ya harfi kelgan, shaddali ya harfi kelganda kasra cho'zilmaydi. Iyyaka tajvid ilmida nabra deb qo'yishadi. Urg'u bilan talaffuz qilish kerak bo'lgan o'rinlar bor. Shulardan biri mana shu aynan shaddali ya undosh hisoblanadi. Uning talaffuzida iyyaka deb cho'ziq ayt bo'lmaydi. Ya'ni shaddalik aytgan aytish kerak, i'ni cho'zmaslik kerak. Agar ya'ni sal ushab qolsa, xuddi i cho'zilayotganga o'xshab qoladi. Shuning uchun kasradan so'ng ya'ni biroz quvvat bilan, kuch bilan talaffuz qilinadi va shaddalantirib boq keyingi, demak, alifning talaffuziga o'tib ketiladi. Iyyaka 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 iyyaka. Bunda yo cho'zilib qoladi. Iyyaka iyyaka. Ammo odamlarda iyyaka deb talaffuz qilish bor. Bu ham tabiiyki xato, bu Qur'on talaffuziga mos munosib emas. Iyyaka kani cho'zilmaydi. Iyyaka na'budu deydi ba'zi odamlar. Bu ham noto'g'ri. Iyyaka qisqa. Na'budu kalimasida ko'pchilik ayinni cho'zib qo'yadi. Na'budu. Bu xato. Na'budu. Ayinni tushirib qolish holatlari ham bor. Na'budu. Iyyaka na'budu deb o'qiydi ba'zi odamlar, ammo odamlarda bu ham xato, chunki bu yerda ayin talaffuz bo'lmay qoladi. Ayin albatta talaffuz qilinish kerak va bunda na'budu deb kesib qo'yish ham xato. Ayinning talaffuzida biz o'tgan darslarda aytganmiz, ayinning talaffuzida biroz sokin bo'lgan paytida biroz ushlab turib o'tish bor. Buni inshaalloh tajvidni o'rganganda alohida izohi bilan o'rganamiz. Hozircha na'budu kalimasida ayinni talaffuz qilishda bilishimiz lozim bo'lgan narsa shuki, na'budu deb cho'zish ham yaramaydi, na'budu qilib kesib qo'yish ham yaramaydi. Na'budu mana shu zaylda talaffuz qilishimiz lozim. Na'bududa ko'pchilik zammani chala aytadi. Na'budu bo'lib zamma to'liq talaffuz etilishi lozim. Nasta'in kalimasini ba'zilar g'i qilib yuboradi. Nasta'in. Yoki g'oga moyil qilib yuboradi. Bu ham xato. Nasta'in. Yoki ayin tushib qoladi. Nasta'in. Nasta'in. Bu ham xato. Nasta'in. Ayin talaffuz etilishi lozim. Yosh katta kishilar, ayollarda nasta'in deb aytish bu holatlarini kuzatganmiz. Nasta'in. Sin ingichka aytilishi kerak. Nas va ta ham ingichka. Nasta'in. Keyingi oyatda eng ko'p uchraydigan xato, ko'pchilik buni
beparvogina mana shu xatoga yo'l qo'yadi. Kasra bu yerda hamzai vasliya kelgan, hamzai vasliyaning harakati, kasra harakati bu yerda i bilan talaffuz qilinishi boshlanishi lozim. Lekin shuni ko'p odam e deb talaffuz qiladi. Ehdina. Demak, bu yerda xolis kasrani talaffuz qilish kerak. I. Ehdina. Ehdina. Ehdina emas. I. Ehdina. Bu xato shunchalar odamlarga singib ketgan ekanki, ba'zi bir kishilar ehdina kasra e bo'lmaydi, i bo'ladi degan gapni aytirsa, ba'zi bir yosh katta odamlar yo'q, biz ustozdan faqat e o'qiyamiz, ehdina, ehdina o'qima, ehdina o'qi, shunda to'g'ri bo'ladi degan holatlarni ham eshitganmiz. Bu xato kamoli yoyilib ketganidan. Shuning uchun bu yerda e'tibor berishimiz kerak, kasrani xolis i tarzida talaffuz etishimiz lozim. Haning talaffuzi ihdina, ihdina, ihdina. Ko'p odam ihdina sirota h qilib aytadi, xato. Ha, aynan bo'g'izdan, tovush paychalaridan o'z o'rnidan talaffuz etilishi kerak. Ihdina, ihdinada kasrani to'liq aytishni ham unutmaslik kerak. Ihdina emas. Ihdina. Ihdina sirota. Sotni ko'p odam sin qilib aytadi, siroto. Shu yerda bitta biz fiqhiy hukmni ham aytib ketamiz. Mana shu sotni, siroto so'zidagi sotni sin o'qib yorsa ham namoz buzilmaydi. Siroto, chunki qiroatlarda siroto deb o'qish bor. Lekin bizning o'rganayotgan qiroatimizda Hafsning Osimdan qilgan rivoyatida bu yerda faqat sod o'qiladi. Shuning uchun albatta buni sod talaffuz qilishimiz kerak. Ko'p odamlarda sotning kasrasi tushib qoladi. Ihdina sirota. Sirota. Bu ham xato. Sotning kasrasini aytish kerak. Ihdina siro. Siro. Mana kasrani aniq aytish kerak. Siro. Ammo odamlarda roni ra aytish bor. Sirata. Bu ham xato. Siro bo'lish kerak. Bo'lish kerak. Toni ta aytish ham bor. Ihdina sirotal. Bu ham xato. Sirota. Ihdina sirota. As-sirota al-mustaqim. Mustaqimda ko'p odam uni, ya'ni mimning zammasini chala aytib qo'yadi. Bu ham demak qiroatga nuqson. Mustaqim. Mustaqim deb qo'yishadi. Bu ham demak nuqson. Buni zammasini to'liq aytish kerak. Mustaqim. Zammani to'liq aytganda sinni ingichka aytishga alohida e'tibor berish kerak. Bo'lmasa mustaqim bo'lib sin va ta'lar yo'g'onlashib ketadi. Mustaqim deb talaffuz qilish lozim. Sirota, keyingi sirotda ham oldingi sirot so'zidagi so'zlar aytish mumkin, so'zlarni aytish mumkin. O'sha xatolar bu yerda ham narginda xato qilgan odam bunda ham xuddi o'sha xatolarni qiladi. Bu yerda ham o'sha xatolardan saqlanishga harakat qilish darkor. Sirotol lazina. Mana shu joydagi allazina degi lamni ba'zi odamlar bulun bilan aytadi. Siroton lazina, ton lazina nunga o'xshab ketib qoladi. Aynan lam shaddali bo'lganda burunning ochilib qolishidan saqlanish kerak, burun yo'li ochilib qolishidan. Aks holda lamga g'unna aralashib qoladi. Bu uning nunga o'xshab qolishiga sabab bo'ladi. Allazina lamni aynan o'z mahrajidan aytsangiz, ana o'sha xato sodir bo'lmaydi. Ko'pchilik lamni nunni mahrajiga olib boradi, shundan burun yo'li ochilishiga sabab bo'ladi. Siratal lazina allazina degan so'zda zalning talaffuziga e'tibor berish kerak. Albatta til bosilib, til biroz tishdan tashqariga chiqishi lozim. Juda ko'pchilikda uchraydigan xato, hatto ba'zan masjidlarda imomlikka o'tayotgan odamlarda ham uchraydigan xatolardan biri mana shu an'amtaning hamzasini tushirib qoldirish. Sirotol lazina an'amta, an'amta hamza tushib qoladi. Bu butkul xato hisoblanadi. Sirotol lazina an'amta, an'amta
hamza to'liq aytilishi kerak. An amtada birinchisida albatta hamza. An amta ikkalasini xato, ikkalasini ham ayin qilib olish xato. An amta ikkalasini hamza qilish ham xato. Birinchisi hamza, an amtada demak ayin ikkalasini aniq farqli talaffuz etish lozim. Alayhim, alayhim. Mana shu alayhimda ya'ning talaffuziga e'tibor berishimiz kerak. Albatta alayhim, alayhim, alayhim bo'lib qoladi ba'zan. Bu lamning fathasi to'liq aytilmagandan bo'ladi. Alayhim, yo'q, fatha to'liq aytilishi kerak. Ala, alayhim. Endi mana bu haning talaffuzida ko'pchilikda xato uchraydi. Alayhim, alayhim. Him, mana tanglaydan sirg'altirib aytiladi, aytishadi. Bu ham durust emas. Shuning uchun bunda aynan ha undoshning xalqumdan o'z o'rnidan chiqayotganiga alohida e'tibor berish kerak. Alayhim. Hanafi mazhabi ulamolari va ba'zi bir qiroatlarga ko'ra basmala alohida, demak, alohida oyat Fotihadan emas deyilsa, mana shu alayhim so'zidan so'ng oyat belgisi qo'yiladi. Abdumalik Qur'on, Abdurrahmon Qur'onlarda e'tibor berilsa, ba'zi bir boshqa ham, Pokiston, Hindiston nusxalarida ham bor. Mana shu joyga oyat belgisini qo'yganda odatdagi doiradan ko'ra boshqacharoq shakl qo'yishadi. Bu degani bu yerda oyat borligida xilof bor degan ma'noni anglatadi. Ana o'sha mushaflarda aynan mana shu joyga oyat belgisi qo'yilgan, ikkinchi darajali oyat belgisi deb aytasak bo'ladi uni shartli ravishda. Bu demak basmalani agar Fotihadan demaganimizda mana shu joyda 6-chi oyat tugaydi, qolgani 7-chi oyat hisoblanadi. Lekin hozir biz o'qiyotgan Hafsning Osimdan qilgan rivoyatida bu yerda oyat yo'q. Shuning uchun biz hali takrorlaganda uni qo'shib o'qidik. Agar mana shu qiroatni o'qiyotgan odam bu yerda to'xtab o'qib ketsa ham ma'nogacha futur yetmaydi, lekin yana ham mukammalroq qiroat bo'lishi uchun g'oyril mag'dubi alayhim de to'xtab, so'ng g'oyril mag'dubidan qaytarib o'qisa, ana shunda demak qiroat tugal ado topgan bo'ladi. G'oyri so'zida ko'p odam g'ayri deydi. G'ayri. Yo'q, biz bilamiz g'oyin undoshi istilo undoshlardan, undan so'ng fatha o aytilishi kerak. O g'oyril mag'dubi. Mana shu al-mag'dubi degan g'oyinni chiqarish juda ko'pchilikka mashaqqat tug'diradi. Ko'p odam mag'dubi deb qofga ham moyil qilib yuboradi. Demak, bu joyda aynan g'onni, g'onni talaffuz qilayotgan paytingizni his qilasizda, xuddi shu g'onni sokin holatda aytasiz. G'oyril mag', g'oyril mag'. G'ayril mag'dubi. Dodni, dodni, dodni yo vo yo z, oddiy z, yo'g'on z deylik. Mana shundoq talaffuz qilish holatlari ko'p uchraydi. Al-mag'zubi. Al-mag'zubi. Bu oddiy z, bu dodni ifoda qilmaydi hech qachon. Yo'inki al-mag'dubi. Bu dal bo'lib qoladi. To'g'ri, dodning talaffuzi dalga o'xshashib ketadi, lekin u dal emas. Dod yonlardan talaffuz qilinadi, oziqchilardan. Shuning uchun uning talaffuzida tilning yonini harakatlantirishimiz kerak va ana shunda Qur'oni Karimda ta'lim berilgan dod undoshini to'g'ri talaffuz qilgan bo'lamiz. Al-mag'dubi alayhim. Yana alayhim kalimasi takrorlandi. Valladdallin. Bu yerda dodni dal aytish yoki valazzallin deb za qilib aytish holatlari bor. Bu ikkisi ham xato, bu yerda ham balki uni bo deb talaffuz qilishimiz kerak. Shu yerda bir narsani aytib o'tib ketaman. Mabodo bir odam hech ham tili kelmayapti, bo deb tilning yonini ishlata olmayapti, nima qilsin desa, hech yo'q tilning oldidan yo'g'on talaffuz qilsin. Bo, bo. Eshitgan odam masalan arab eshitsa, shuni dodligini bilib tursa, loaqal bu hali vaqtinchalikka
vaqtinchalikka maxrajni joyiga keltirguncha yarab turadi desak bo'ladi. Lekin zaning o'zini talaffuz qilish bu tamom harfni, undoshni tamom boshqa tomonga burib yuborish, uning o'rniga boshqa narsani aytish hisoblanadi. Valadda biz dod undoshni o'rganganda bir qoidani o'rganganmiz, uni istitola deb ataladi. Dod sokin bo'lganida bir oz tilni mahrajda ushlab turish bu istitola bo'ladi, buni o'rganganmiz. Mana shu joyda shaddali bo'lganda ham o'sha qoida ijro qilinishi kerak. Valaddolin emas. Valad bir oz tilning shu oldi tomonga sirg'alib olishiga imkoniyat, vaqt, fursat berish kerak. Valad mana mana uchish bo'lsa bu til. Valad oldiga sal suriladi. Mana shu istitola sifati bo'ladi. Shunda dod mukammal talaffuz bo'ladi. Mabodo buni ijro qila olmasa ham ma'noga futur yetmaydi, lekin tajvid qoidasi sifatida buni aytib qo'yish lozim bo'lgani uchun ta'kidlab qo'yilyapti. Valad dollin bu yerda bu madni biz hali o'rganmaganmiz qoidasini. Inshaalloh kelgusida tajvid qoidalarida o'rganamiz. Bu madni 6 harakat cho'ziladi, lozim mad deb ataladi. Bu madni talaffuzda sodir bo'ladigan xatolardan biri uning talaffuzida burunni ishlatish, g'unna bilan aytish. Dollin burundan. Bo burunni bekitsangiz ham bemalol erkin chiqsin. Ana o'shanda burun ishlamayotgani aniq bo'ladi. Bu alifni ana shunday talaffuz etish lozim. Dollin kalimasida lam shaddali kelgan. Ko'p odam buni o'sha alladina singari burun aralash aytadi. Dollin bu ham xato. Lamning mahrajidan aytilmagani sabab burun yo'li ochilib qolib, mana shunday holat yuz beradi. Bundan saqlanish kerak. Shu bilan birga lamni ikkita aytish kerak. Valaddolin. Ko'p odam shunaqa aytadi. Valaddolin. Bunda lam bitta bo'lib qoladi. Dollin. Valaddolin deb lamni aynan ikkita aytish kerak. Dollin deb uzoq turib qolsa ham bo'lmaydi. Ikkita aytasiz, davom etib ketasiz. Demak, Surai Fotihada ko'pchilikda sodir bo'ladigan asosiy xatolar mana shular desek, inshaalloh xato bo'lmasa kerak. Men bir narsani qo'shimcha qilmoqchiman, agar sizlarga ma'qul kelsa, buni davom ettiramiz. Agar bizga vaqtimizga sig'dirmaydi desanglar, balki buni alohida bir dars qilarmiz. O'rgangan suralarimizning ma'nosini qisqacha o'rganib ketsak, bilib ketsak juda go'zal bo'ladi. Birinchidan surani yodlashga qulay bo'ladi. Ikkinchidan namoz o'qiganimizda ana o'sha ma'nolar bizga yordam beradi. Uchinchidan mana shu bahonada Qur'oni Karim ma'nolarini bilib olamiz. Buni ilova sifatida aytamiz tilovatdan so'ng. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن إلوا صفتدا سورة كريمانين ما ناصبلا قسكاچا تانشب أتسك. بسم الله الرحمن الرحيم رحمن ورحيم الله نام بلن باش لايمن. الحمد لله رب العالمين عالمنا رب الله ك حمد بولسن يعني حمد عالمنا رب الله ك خاصدر الرحمن الرحيم اوزات رحمن ورحيمدر مالك يوم الدين اوزات جزاء ومكافات كننين ايجاسدر من شو سوز جايدا من بر ma'lumotni berib o'tmoqchiman. Qiroatlar haqida gohida suhbat orasida so'zlab qolyapmiz, boshqa joylardan eshityapmiz. Qiroatlar haqida inshaalloh alohida to'xtalamiz. Mana shu so'z maliki so'zi maliki deb ham o'qiladi. Maliki deganda molik, ega degan ma'noni bildiradi. Maliki deganda podshoh degan ma'noni bildiradi. Qiroatlarda mana shunday turlilik bor. Maliki, maliki. İkkalasi ham Rasul Akram alayhissalatu vasallamdan rivoyat qilingan. Lekin ikkalasi bir-birining ma'nosini to'ldiradi. Bu qiroatlarda biror joyda ma'noda bir-biriga xilof teskarilik yo'q. O'zi juz'iy bo'ladi. So'zning aytilishida farq bo'ladi asosan. Gohida mana shunday so'zning tuzilishi ham biroz o'zgaradi. Lekin mana shu o'zgarish ma'noni yana ham to'lishiga xizmat qiladi. Mana shu oyat shunga misol. Maliki bo'lsa molik bo'ladi, ega bo'ladi. Malik bo'lsa podshoh bo'ladi. Molik bir narsaga molik bo'lishi mumkin, lekin uning tasarrufi u qo'lida bo'lmasligi mumkin. Masalan, birovga ijaraga bir joyni berib qo'ysangiz, siz unga moliksiz, sizniki, lekin tasarruf sizning qo'lingizda emas. Malik, podshoh deganda esa podshoh bu tamom egalikni va tasarruf to'liq qo'lida bo'lishni anglatadi. Din so'zi jazo va mukofot degan ma'noni anglatadi. Jazo va mukofot kunining egasi va podshohi degan ma'no kelib chiqadi agar ikkala qiroatni jamlasak. Iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in. Ey Alloh, biz sengagina ibodat qilamiz, sendangina yordam so'raymiz. Bu oyat demak islom aqidasining tamal toshi hisoblanadi. Ihdinas sirotal mustaqim. Alloh o'zingdan yordam so'rar ekanmiz, bizga birinchi beradigan yordaming, birinchi qiladigan inoyating bizni to'g'ri yo'lga boshlagin. Sirotal ladina an'amta alayhim. U shunday yo'lki, bizdan oldingilarga uni in'om etgan eding. G'ayril mag'dubi alayhim valad-dollin. Ular sening g'azabingga uchraganlar ham emas edi. Ular adashganlardan ham emas edilar. Demak, oldingi qavmlardan ayrimlari Allohning g'azabiga qolgan edi, yana ba'zilari adashuvga, zalolatga ketgan edi. Ularga o'xshamagan, ularning yo'lidan yurmagan, balki o'zing in'om etgan to'g'ri yo'lda yurgan kishilarning yo'liga bizni ham hidoyat qilgin deb so'ralmoqda. Fotiha surasining orqasidan amin, Alloh ijobatini berdi deb qo'yish sunnat hisoblanadi. Rasul akram alayhisolatu vasallam agar bandaning amini farishtalarning aminiga to'g'ri kelib qolsa, albatta ijobat bo'ladi deganlar. Shuning uchun suraning so'ngidan amin, amin, ya'ni Alloh ijobat qilgin degan duo o'qiladi. Sura Fotiha Ummul Qur'on, Qur'onning onasi deb atalgan Ummul Kitob deb ham. Ya'ni buning sababi bu sura mazmun jihatidan, ma'no jihatidan Qur'oni Karimning
go'yo barcha ma'nolarni o'zida jamlagandik. Chunki bu oyatda hamd bor, Allohga, Allohning na'ti bor, qiyomatning zikri bor, ibodat bor, e'tiqod bor, duo bor va adashuvlardan saqlanishga ishoralar bor. Qur'oni Karimning ma'nolari mana shularga dalolat qiladi umumiy olganda. O'tgan ummatlarning tarixi ham bor bu oyat, bu surada. Shuning uchun Qur'oni Karimda katta bir qismi, 4dan 3dan 1 qismi o'tgan ummatlarning hayotidan ibrat bo'lsa, bu surada ana o'sha ibrat hisoblangan tarixiy hodisalarga ham ishora bor bo'lgani uchun bu sura Qur'oni Karim ma'nolarini o'zida jamlagan sura hisoblanadi. Muhtaram azizlar, Fotiha surasi xususida aytmoqchi bo'lgan, sizga yetkazmoqchi bo'lgan so'zlarimiz asosan mana shulardan iborat edi. Endi sizlarga bir eslatmamiz shuki, yuqorida ba'zi bir kichikroq sanalgan xatolarni ham eslatib o'tdik. Ularni qo'ldan kelgancha to'g'rilab borib, eshitganingizdek talaffuz qilishga harakat qilib borasiz. Bu ish gohida insonga bir muammodek ko'rinishi mumkin, aslida esa unday emas. Biroz mashq qilinsa, inshaalloh hammasi joyiga tushib ketadi. Buni mashina haydaydigan odamga misol qilishadi. Mashina haydagan odam dastlab rolga, o'rindiqqa o'tirganda o'zini yo'qotib qo'yadi. U belgiga qaraymanmi, yo'lga qaraymanmi, odamga qaraymanmi deb yo'qotib qo'yadi. Lekin biroz mashg'ulotdan so'ng simchaloqda minib ketaveradi mashinani, rolni qo'yib yuborib minib ketaveradi. Ana o'sha malaka hosil bo'lguncha ozgina, demak, mashaqqat, mehnat qilish kerak. Bu tajvid qoidalarini, Qur'onni to'g'ri o'qishni o'rganishimiz ham xuddi mana shunga o'xshaydi. Asta-sekin Allohning kuni ko'p, bir oyda bo'lmasa, ikki oyda, ikki oyda bo'lmasa, uch oyda, uch oyda bo'lmasa, bir yilda qiroatimizni bemalol durust qilib olishimiz mumkin. Rasul akram alayhissalotu vassalomning hadislari bor. Qur'onni o'qiganda qiynalgan odamga qiynalgani uchun alohida ajr bor deganlar. Imom Jazariy aytadilarki, bu ummat deydilar, islom ummati Qur'onning buyruqlariga amal qilib, qaytariqlaridan qaytib, uning nasihatlariga yurish bilan Allohga ibodat qilganidek, bu ilohiy kalomni to'g'ri o'qish bilan ham Allohga ibodat qiladi deb ta'riflaydilar. Islom ummati ana shunday, Allohning kalomini tilovat qilishning o'zi ibodat ekani, unda mana shunga o'xshash o'ziga yarasha mehnatlar borligidandir. Alloh subhanahu va taolo o'zi hammamizga yordamchi bo'lsin, o'zi muvaffaq aylasin. Endi kelgusi darsimiz inshaalloh Alloh salomat yetkazsa kelgusi juma kuni kechki payt soat 8:00 qilishni rejalashtirib turibmiz. Unda inshaalloh Qur'oni Karimning eng so'nggi surasi An-Nas surasidan boshlab o'rganishga o'tamiz. Alloh subhanahu va taolo o'zi nasib aylasin. E'tiborlaringiz uchun tashakkur. Taklif mulohazalaringiz bo'lsa, baham ko'rgaysiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.